Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yozda mazza qilib pishiriladigan ugra taomini tayyorlaymiz. Birinchi ishchi xamir tayyorlashdan boshlaymiz. Suvga tuz, tuxum, un solib qattiqqina xamir tayyorlab olamiz. Xamirimiz tingunicha sho'rvasini tayyorlaymiz. Men kalyaxni toza eritilgan sariyog'lardan foydalandim. Sho'rva uchun sariyog'ni eritamiz. Go'sht solamiz, piyoz, tomat, yaxshilab qovurib, bolgarskiy sabzi kartoshka tuz solib, shirasi chiqquncha yaxshilab qovuramiz. Xohlagan ziravorlardan solib, suv quyib qaynatishga qo'yamiz. Bu yoqda bo'lsa, qiymaga piyoz, ziravorlar, tuxum, tuz solib, kichkina-kichkina frikadelkalarni yasab olamiz. Xamirimiz tinib turgandan keyin o'rta yupqalikda yoyib olamiz. Xamir qotguncha stol ustida qoldiramiz. Endi sho'rvamizga tayyor go'shtli koptokchalarni solib pishirib, stol ustida qotgan xamirni unlab o'qlovga o'rab, xuddi chuchvara xamiridek taxlab olamiz. Chuchvara xamirini qanaq qilib kessanglar, shundan ozgina kichikroq qilib, taxlab, mayda qilib, yupqa qilib kesib olamiz. Ugra xamirimiz tayyor. Endi qaynab turgan sho'rvamizga ugra xamirlarni elakdan o'tkazib solamiz. 5 minut qaynasa yetarli, xamir ezilib ketishi kerak emas. Ovqatimizni kosalarga suzib, ustiga rayhon ko'katlar bilan hamda nari suzmasi bilan dasturxonga tortamiz. Nari suzmasi juda ham quyuq, mazali, albatta ugra ovqati bilan juda ham zo'r ketadi. Xamirlari norin xamiridek dirkillab turadigan ugra ovqatimizni dasturxonga tortsak bo'ladi. Maza qilib ichib olamiz. Yoqimli ishtaha.